Assalomu alaykum muhtaram muxlis, hurmatli tomoshabin hamda YouTube ishqibozlari. Sizlar bilan men Islom Jurayev va siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 3-may sanasi 2019-yil haftaning juma kuni biz sizlar bilan Kasonsoy tumani Tergachi mol bozorining qo'y bozor narxlarini ko'rib chiqmoqchimiz. Marhamat do'stlar. Endi mana sizlarga qo'ylarning narxini tanishtiradigan bo'lsak, birinchi bo'lib mana bir jup katta qo'chqorni ko'rsatmoqchi bo'ldik. Bular nihoyatda nima deydi, zo'r qo'chqorlar ekan. Dumbasi katta qo'chqorlar ekan. Haligi go'shtidan ham ko'ra dumbasiga zo'r ishlov berilgan deysizmi? Shu qo'chqorlarimizni jupini 66ga, ya'ni 6 million 600 ming so'mga mana qo'chqorni sotishdi. Dumbasini birinchi bunday ushlab ko'rsangiz, qolganlar yengil bo'lardi. Bular tosh bosganda katta og'irlik ko'rinib turibdi. Qo'chqorlarni juda zo'r qarab boqishgan ekan. Qoyil yaxshi holatda turibdi mana. Puliga yarasha qo'chqorlarda, to'g'risi gap, manosini ham dumbasini qarang. Konkret xullas. Ammo go'sht tarafida jicha ozroq. Endi bularni zoti shunaqa to'g'risi. 6 million 600 ga har biri 3 million 300 ming so'mdan mana ketdi, sotilib ketibdi, baraka bo'pti 6 million 600 ga. Hozir to'polon nima deydi, o'rab olishib rosa savdo qilishyaptirdi, bir aylanib keldimda men. 66 ga 6 million 600 ga o'shanda uje sotilib bo'pti ekan. Qo'ylarni prosta yem xashak makka qilib boqqanman deyshtdi. Ja yog' bosib semirib ketmagan deyshtdi. Hali bu darsi yana semirtirsa bo'ladi deb boqqa odam aytyapti. Ularni oldi. Mana uni ko'radigan bo'lsangiz, mana ularni 15-16 qilishyapti deyshtdi. Ya'ni 1 million 600 ming so'mgacha savdo bo'lyaptiki, mana shunday qo'ylarimiz to'yga bersa bo'laveradigan variantlardan-da. Agarda siz do'stlar mana bunday sariq qo'chqorning narxi qancha bo'layapti ekan desangiz, buni mana men aytamanda 2 million 400 ming so'mga olishibdi. Mana shunday qo'chqorni 2 million 424 ga sotilibdi ekan. Qo'chqorimizni dumbalari ham joyida, et taraflari ham, go'sht taraflari ham zo'r ekan. Qo'yil yaxshi qo'chqor ekan, buni qo'shgani oshdi, ya'ni sovliqlarga qo'shgani, nasl olgani olishibdi bir kishi. Shu haqda ma'lumotga ega bo'ldik. 2 million 400 ming so'mga kelgan. So'ygani bo'lmaydi sen. Nima bo'lmaydi so'ygani? Zo'r bo'ladi deb qo'yishadi. Bu qo'yni endi qo'shgani olishgani uchun hazillashib so'yib bo'lmaydimi? So'ygani bo'lmaydimi bu qo'ylar, qo'chqorlar desak? Zo'r bo'ladi deb qo'yishadi. Mana sizga endi arzonroq variant qo'chqorlardan ko'rsatadigan bo'lsak, bu yerda hozir kattalarini sotdim deyshtyapti, 19dan deyshtdi. Endi kattalari qanaqa bo'lgan biz ko'rmaganmiz, lekin ko'rib turganlarimizni mana shu yerda 6 ta, 7 ta qopdi. Shularni 1 million 600 ming so'mdan 16dan deyshtyapti. 1 million 600 ming so'mdan har biriga pul berish sotmadim deyshtyapti. 1 million 600 dan mana shunday qo'chqorlarimizni sotishmayapti do'stlar. Narxlar bularda ham sal o'zgarganligini sezsa bo'ladi. Sezilarli darajada-da. Mana qo'chqorlarimiz 1 million 600 bermayapman. Qo'yg'i suyg'i optimiga 1 million 600. Mana bittasi sal yaxshiroq, bittasi undan-da yaxshiroq, bittasi undan-da yomonroq. Endi yomonroq deganda nisbatan ozg'irroq yo bo'lmasa shunaqa holatlarni aytyapmiz xolos. Hozir orqamdan bitta qo'chqorni olishibdi adashmasam. Mana 1 million 350 bo'pti. Do'stlar, mana shu qo'chqorchamiz 1 million 350. Ularni oldi qarasangiz, haqiqatdan narigilarda 1 million 600 ga ishonsa bo'ladigan variantda. Bu ulardan kichkina, mana dumbasi bittasi kattaroq, bittasi kichikroq. Mana men tarafda turgani dumbasi kattaroq bo'lgani uchun kattaroq o'xshab turibdi. Shuni qo'yimiz ozg'in, ulardan sal bo'yi teng yoki sal pastroq, lekin ozg'iroq. Narigilar sal eti yaxshiroq ekan. Shuning uchun mana 1 million 350 bo'lsa 250 ming so'm razlitsa qilyapti mologa nisbatan. Mana 21 ga 2 million 100 ga sotilmasdan turgan qo'chqorimiz ekan. Akamiz charchab ketib chekkaga o'tibdilar. Ha, qo'chqorni mana o'zim sinovdan o'tkazib ko'ryapman-da, eti ham yaxshiki, hamma yoq joyida. Men taxminan chamalab, aka qancha bo'ldi? 22 ga kirdim desam, 21 ga kirdi uka dedi. Ha, narxlar oshganiga 22 dedim. 21 ga kiribdi. Dumbalari ham mana katta ko'rinishi joyida. To'yga bersa zo'r bo'ladigan variantlardan bittasi. Endi 2 millionligidan sal uyat bo'ladi kichina qo'yib bersak deydiganlarga 2 million 100 ming so'mga mana shunday qo'chqor olsangiz bo'lar ekan-da do'stlar. 2 million 100 ming so'mga 250 dollar bo'ladimi? Bilmayman. Taxminan shunaqa hisoblasa bo'laveradi. 842 ming so'mdan. Bu yerda mana yo'limizdan bitta ena bola chiqdi. Ya'ni egizakchi ekan. Ikkita bolasi ham qo'chqor ekan.
Eng qizig'i, hammasidan qizig'i 14 ga 1 million 400 mingga bermayapman deyshti. Egizakcha, lekin enasi ham to'g'risiga mana nima desak bo'ladi? Ozib kalamishga o'xshab qopti desak endi xafa bo'lmanglar, to'g'risiga qo'ydi, ozdirib yuboribdi endi. Ha, bollari hali ko'p emgibcha enasini so'rib yorgan joyi yo'q. Endi ozgina yem berib turish kerak-da, yangi tuqqan tem bo'l egizakchi bolasi ekan. Mana shuni mana ena bolani ikkita bolasi bilan 1 million 400 ga bermayapman deydi. Men bolasi enasi to'g'risiga ozgina ham kichkinada. Mana qo'chqor ekan. Buni ham 14 ga berganimiz yo'q deb qo'yishadi. Mana shunday qo'chqor dedim. Endi mana shu qolgan narsaga bab qiziqamiz, surishtiramizmi? Mana egizakchi ekan dedi. Mana qo'yimizni bollari ikkita qo'chqor bolasini 600 mingga bollarni o'zini beruvardim deyapti. O'sha hozirgi bilan tengroq ekan. Buni endi enasini o'zini qarang, enasini o'zini hozir to'g'risi gap 750 ming so'm pul beryapti ekan. Ertalab 800 minggacha chiqqan ekan. 800 mingga enasini o'zini berishmagan ekan. Hozirgidan mana ancha-muncha yaxshiroqda, bundan oldin ko'rdik-ku. O'shandan yaxshiroq bo'lgan ena qo'yimiz. Shuni mana 750 ming 800 ming qilishyapti ekan. Bollarini 300 ming so'm qo'chqorlari deb hisoblasangiz, to'g'risi gap 300 mingdan olinayotgan qo'chqorlarni ko'rgandik-a. O'shanday arifmetika qilib hisoblasak ham baribir birinchi aytishga 14 narxi sal qimmatligini sezilib turibdi. Mana bu yerda mana bir jup sovliq, sovliq chiqarmaysiz deb ko'p yozishadi. Bir jup sovlig'imiz ikkalasi ham hali biron marta tug'magan. Mana qorasini qonni kattaroq ekan. Yo, ovqatni ko'p yeb chiqqan bilmadim. Bo'g'ozga ham o'xshab ketar ekan. Bo'g'ozmat deyishyapti egalari. Jupini 27 ga 2 million 700 ming so'mga har birini, ya'ni 1 million 350 dan shunaqadan to'g'ri keladi. Sotishmapti. Lekin eti yaxshi ekan. Sog'liqchalarimizda mana dumbasi ham bor, boshqa xullas buni ozgina yemlab olsangiz ham bo'laveradi. Bo'g'oz bo'lmasa olib chiqib qo'ylarga qo'shsangiz ham kuzga borib, menda kech kuzga har xil o'sha dekabr boshqa qilib tug'ib ham beraveradi-da, bular hali qochmagan bo'lsa. Lekin holati yaxshi, mana qorni kattaligidan men bo'g'ozga ham o'xshatasan-da, bir aylanib kelib bo'g'oz emasmi deb o'yladim ham. Mana yana sizlarga sovliq qo'zilardan ko'rsatmoqchiman. Mana ular bu yilgi qo'zilar bo'lsa, narglari o'tgan yilgi, ya'ni dekabrdagi bo'lgan qo'zilardan ekan. Mana qo'zilarda jupini 1.5 million deyman deyishyapti akamiz. 1.5 million kam bor ekan. 650 700 gacha, masalan, mana ularni 700 deyapti, narglarni 650 shunaqadan sotyapti deyishyapti. Mana 4-inchida turgan, ya'ni mana o'tgan yilgi mana juni kaltalardan 2-inchida turgan 610 mingga berganim yo'q deyishyapti. Ha, mana o'zlari ko'rsatyapti. O'shani 610 ga berganim yo'q deyishyapti. Mana sal kattaroqlarini o'shlar har xil 700 ming atrofida sotyapmiz deyish. Aytishdi 750 dan kam bor deb 700 ming. Endi 650 sotayotgandirlar-da. Mana mana shu ko'rib turgan sovliqlarimiz, bola tashlagan, ya'ni bolasini ajragan sovliqlarimiz, shunday sovliqlarimizni ham mana oxirgisi 850 dan baho bo'ldi. Ya'ni eng patologi 850 dan juppiga 1 million 700 ming so'm pul berishibdi. Bo'ylari katta bo'lgan yaxshi sovliqlarimiz. Bo'ylari o'ziga yarasha kelishgan ekan. Lekin mana ozgina ozib bo'lgan. Junini ham olib qo'yishgan. Shu taraflari ham bor. Agar sal juni turganda ham rosa ozinga o'xshamasdan turardi qo'ylar. Junini olib qo'yishganligi uchun ham mana 850 ming so'mdan xullas turishiga yomon emas. Sal etob qopdi-da, mana kichkina bo'lsa ham dumbalari bor. Nol emas. Mana bu yoqda ena bolalar turibdi yana, ularni oldida mana qarasangiz sal enalar bundan kichkiroq egizakchi ekan. Ikkala bolasi ham qo'chqor ekan. Mana 14 ga chiqdi. Taxminan 14 ga boribdi ikkita qo'chqor bolasi bilan. Birinchi ko'rganimiz bilan deyarli bir xil. Buni ham 14 deyapti. Ikkita qo'chqor bolasi 600 bo'lsa, enasi 800 ekanda. Bu nisbatan yaxshida, hozir mana 850 dan ko'rganlar. Mana bitta bor ekan, yakka bolasi, bolachasi qo'chqor ekan, uni 12 1 million 200 mingga chiqdi deyishyapti. Buni bolasi ana yakka bo'lgan bilan chicha kattaroq hamda, enasi ham mana juni o'sgan ekan, junini hali olib qo'yishmabdi. Chunki issiq tushdi, qo'ydi junini olish kerak-da. O'shanda aniq ko'rinadi enasi qanchalik e'tibor, yaxshimi, yomonmi. Lekin qo'y oladigan odamlar, to'g'risi gap, boqadiganlar o'zi biladi. Shuni ag'inusha, bag'inusha shunday ko'tarib ko'rishadi. Ozg'in ekan, vabshe lala ekan deb aytishadi. Bu yerda hozir to'polonglar bilan savdo qilishyapti. Hozir ko'rsataman bir jup sovlig'imizni. Shu sabab bilan to'g'risi qo'y bozorida mana edi, mana ena bolani narxi bilolmadik bittasini.
Çünkü yerde ana ortaya çüşü be bir sen bir var siz koşan ona yakılın buna yakılın bol da orada sal tepki de vardı işte. Xullas mana yerda mana mana bir jup sovliqni olishmasdan ketvordilar. 10 ming so'mdan 20 ming so'mga ham nimadir bo'ldi, chiqish olmadim. Mana shu bir jup sovlig'imizga hozir 11.50, ya'ni 1 million 150 bersangiz, berib yuboraman deyshtim. Oyog'im tagiga o'ralashib qoldi mana bittasi. Oyog'idagi iplar o'tib qoldi, arang chiqib qoldi. Mana shu joyda mana hozir mana shu ikkalasiga, ya'ni 1 million 130 ming so'm haqqa pul beribdilar, 1 million 150 ga. Bu nima deydi, do'stimiz sotmoqchi bo'ldilar, sotolmadilar. 20 ming so'm razinka qildi, qo'y sotilmadi. Ya'ni har biri 575 ming dami to'g'ri keladi. 1 million 100 bo'lganda 1 million 550, 565 mingdan har bir to'g'ri kelibdi. Sovliqlarimiz, mana shunday sovliq qo'zlarimiz bugun to'g'risiga sovliqdan ko'proq ko'rsatyapmiz sizlarga. Ena bola sovliqdan. Endi mana bu yerda ham kichikroq variantdagi qo'zlardan ko'radigan bo'lsak, qo'chqor sovliq har xil aralash ekan. Mana bu mana yerda bir jup kattasi. Bular qo'chqor ekan. Bular qancha endi? 500 dan beryapsizmi desam, yo'q dedi. Narigisini mana 650 ga berganim yo'q deyshtdi. Buni qorasi kichkinaroq, mana peshanasi qashqa, mana boshisini 650 ga berishga yo'qan qo'chqorchani. Sovliq bo'lgandachi degan, sovliq bo'lganda 550 shunaqa atrofida sotilar deyshtdi. Mana unday kichkina qo'zilarimizni, masalan qo'chqor bo'lsa, ushlarni ham aytishyaptiki 500 deyishyapti. 500 ming kami bor. Qancha sotilyapti? 400 ming, 350 ming qancha sotyapsiz desam, sovliqlari 350 shunaqa ketyapti. Qo'chqorlari bo'lsa o'sha 400 dan oshiqroq o'tib ketyapti deyishyapti. 500 ming kam bor deb turishibdi. Endi do'stlar mana oz bo'lsa-da bozorni ko'rdingiz, narx-navosini o'rgandingiz, qiziq bo'lgan bo'lsa sizlardan albatta like kutib qolamiz va kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. E'tiborlaringiz uchun kattadan-katta rahmat deb qolamiz.